Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Rasulillah. Allah'a hamd-i sana, Peygamber aleyhissalatu vesselam'a duayı salamlarımız, durudu salavatlarımız olsun. Yaratgan Rabbimiz barchalarimizni qilayotgan amallarimizni dargohida husn qabul aylagan bo'lsin. İnşallah buning orqasidan barchalarimizni o'zining huzuriga borganimizda yuzlarimizni yorug' holda bo'lmoqligimizni o'zi nasib aylagan bo'lsin. Bizlarga berilayotgan narsaning hammasi banda uchun ne'mat. Ibodat bir ne'mat, roza bir ne'mat, yurishimiz, turishimiz o'zi bir ne'mat. Parvardigor egamiz bu haqda shunday marhamat qiladi. Assalomu alaykum. Summa la tus'alunna yawma idin 'anil na'im. Sadaqallahu azim. Robbimiz berilgan ne'matlar haqida bizlarni ogohlantirdi. So'ngra o'sha kunda albatta ne'matlardan har birini so'rab olaman deydi. Ya'ni so'ngra o'sha kunda qiyomat kunida sizlarga berilgan har bir ne'mat haqida bittama-bitta so'rab olaman dedi Parvardigor egamiz. Bu nima degani? Bu degani bizning vaqtimiz qayerga ketyapti? Kunimiz qanaqa o'tyapti? Nafasimiz qanaqa olinyapti? Kirdi, chiqdi, hammasini so'rab olaman deydi. Yiyimizmi, ichamizmi, yuramizmi, turamizmi, hammasini so'rab olaman deydi Alloh taolo. Ro'zada qanaqa kunimizni o'tkazyapmiz? Bu berilgan ne'matni nimaga sarflayapmiz biz? Ro'za biz uchun ne'mat. Robbimiz ulkan savobga bizni beraman deb turibdi. Bizga ato qilaman deb turibdi. Olib qol, ro'zadagi savobdan bahramand bo'lib qol deb turibdi. Lekin o'sha savobdan biz bahramand bo'layapmizmi? Shunda insonlar bor, sigaret chekib ro'zani o'tkazib yuboradiganlar bor. Birodar, ro'za tutmaysizmi desangiz, sigaret tashlab olmayapman deydi. Sigaret tashlab olmayapman men deydi. Sigaret xumor tutib qolsa nima bo'ladi deydi. O'sha orqasida men tuta olmayapman deydi. Alloh taolay aytayapti, ne'matimdan olib qol. Bu sigaret haqida yana alohida javob berasan deyapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytayaptilar. Har bir mast qiluvchi narsa haromdir. Har bir mast qiluvchi narsa haromdir. Sigaret ham harom. Harom narsani chekib turib, Allohni ne'matidan bebahra qolib ketmayapmizmi? Yoki bo'lmasa, og'iz ochishi bilan Allohni bergan narsani tanovul qilishni o'rniga sharta chiqib bor sigaret chekib kelamiz. Alloh taolay deyapti. Har bir berilayotgan ne'mat haqida so'rab olaman deyapti. O'pka chirib ketdi. O'pka yo'q. Sigar chakib o'pkani tamom qildi. Ertaga Robbining huzuriga borganda, o'pkan ne'matini nima qilding demaydimi? O'pka tamom bo'libdi-yu, bandam. Senga Qur'onda ogohlantirgandim. Har bir ne'mat haqida so'rab olaman degandim. Qani bu o'pka desa nima deb javob beradi? Sigar chekuvchi kashandalar nima deb javob beradi? Bandam, senga ro'zani ato qilgandim. Ro'zani nimaga almashding sen desa, u nima deydi? Sigar chekib yurdim, Robbim deydimi? Robbim, sigaretni orqasidan tashlolmadim demaydimi? Unda Alloh taolo nima deydi? Shundan ne'matni ololmagan banda qanaqa banda bo'lishligi mumkin? Katta kichik har bir ne'mat haqida so'ralasizlar deyapti. Katta kichik har bir ne'mat. Endi biz qanaqa bandamiz? İmam Müslim Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kuni ko'chaga chiqdilar, tashqariga chiqdilar. Abu Bakr va Umarga duch keldilar. U zot aytdilar: "Ikkovingizni bu soatda uyingizdan nima chiqardi?" dedilar. Ular aytishdi: "Ochlik ey Allohning rasuli" dedi. "Qornimiz och ey Allohning rasuli" deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, meni ham ikkovingiz chiqargan narsa ko'chaga chiqardi, dedilar. Turinglar endi dedilar. Sahobalarning ahvolini qarang. Sahobalar qanaqa ahvolda yashashgan. Qorinlar to'yib, to'ymay, bizda hamma narsa badastir. Hamma narsamiz bor bizda.
Lekin ro'zaga kelganda, Ramazon ro'zasini tutishga kelganda bizda millionta bahona topiladi. Millionta bahonamiz bor bizda. Turinglar, ketdik ko'chaga chiqamiz dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ketayotib bir ansoriyning uyiga kirdilar. U kishi uyda yo'q ekan. Ayoli Uzot sallallohu alayhi vasallamga qarab ko'rishlari bilan "Xush keldingiz, ya Allohning rasuli" dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilar. "Falonchi qayerda?" dedilar. Shunda ayollar aytdilarki, "Suv olib ketganlar ketdilar" dedilar. "Suv olib keladi hozir" dedilar. Tezda ansoriy sahoba ham yetib keldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarab va o'zotni ikki sahobalariga qarab xursand bo'lib ketganlardan alhamdulillah dedilar. Bugun menchalik hurmatli mehmonlari bor hech kim yo'q dedilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelganlariga, sahobalar kelganlariga xursand bo'lib ketdilar. Borib bir tizim xurmo olib keldilar. Va yenglar deb oldilariga qo'ydilar. Va qo'llariga pichoqni oldilar. Shunda Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilar: "Zinhor, zinhor, sog'in hayvonga tegma" dedilar. Sog'in hayvon so'yma dedilar. Ansoriy sahoba ularga bir qo'y so'ydilar. Ular qo'ydan va haligi xurmodan tanovul qilishdilar. Ichishdi, yeyishdi, qorinlari to'yishdi. Qorinlari to'yib, chanqoqlari qong'ach Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr bilan Umarga nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki qiyomat kuni albatta ushbu ne'matdan so'ralasizlar dedilar. Qorinlaring to'ydimi? Yeb ichdilaringmi? O'sha qorinlaring kirgan go'shtdan so'ralasizlar deyapti. Qorinlaring kirgan xurmadan so'ralasizlar deb turibdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yeb ichgan xurmadan so'ralayotgan bo'lsa yeb ichgan go'shtdan so'ralasizlar deyotgan bo'lsa, endi bizni ahvolimiz qarang. Abu Bakrdan Umarday zotga Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytayaptilar. Ular jannatning bashoratini olgan, sizlar jannatga kirasizlar deb qo'ygan, jannatni cho'ntagiga sob naqd qo'ygan. O'shanda insonga aytayaptilar Payg'ambar alayhisolatu vasallam, sizlar hozirgi yeb ichgan go'shtdan va tanovul qilgan xurmalardan sizlar so'ralasizlar dedi. ثم لا تسألون يومئذ عن النعيم سونغنا هر بر نعمت حقیقت سوره دستلر دیدلر بزلر هم سوره لامس یه بچکن میزن سوره ایمیز اوت قز وارد کن روزه میزن سوره ایمیز بحانه توقیب میلیون تا بحانه لر قلیب روزان کنون اوت قز وارد میز رمضان کنون اوت قز وارد میز حدیثه خلو مغری یبتی حدیثه تیاغ مغری یبتی حدیثه باش مغری یبتی روزان اوت قز وارد کن برادرلرمز قنچه قاوس ایچیده برادرلرمز قنچه Qancha-qancha insonlar ro'zani o'tkazib yuboryapti. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Abu Bakrday, Umarday zotga aytayaptilar. Islomni ustuniga aytayaptilar. So'ralasizlar, so'ralasizlar. Endi kashanda sigaret chekib yurgan, sigaretni bahona qilib yurganlar qancha? Va ro'za ochiboq, birinchi Alloh bergan ne'matdan tanovul qilmasdan Alloh shariatida harom qilgan sigaretni birinchi olib chekayotganlarning ahvoli qanaqa bo'ladi? Yoki masalan nos chekayotganlar ahvoli qanaqa bo'ladi? Qancha-qancha insonlar shuni bahona qilib Ramazonni o'tkazib yuboryapti. Qanaqa qilib biz javob beramiz? Va qayerga boramiz biz? Alloh taolo oldiga borganimizni qanaqa qilib javob beramiz biz? O'tib ketyapti mana. Kunimiz o'tib ketyapti. Ro'zani yaqinda xayrlashuvdik ro'zadan. Mana ro'zaga kirib, yana ro'zani qanchadir kunini o'tkazib qo'yyapmiz biz. Biz qayerga qarab ketyapmiz biz? Ertaga Robbimiz oldiga borgan nima deb javob beramiz? Nimaga biz shuni o'ylab ko'ryapmiz? Tanamizga qachon o'ylab ko'ramiz biz? Qanaqa qilib javob beramiz biz? Allohning huzuriga borganda, bir narsa deymiz, bir narsa dermiz. Qabrga kirganda hech narsa javob bera olmaymiz biz. Tilimiz o'chuq. Allohning o'zi birma-bir javob berasan deyapti. Birma-bir gapirtiraman azongni deyapti. So'rab olaman, tanai azolaringdan birma-bir guvohlik keltirib so'rab olaman deyapti. Endi o'zimizga o'zimiz savol beraylik. Allohning huzurida qanaqa insonman? Qanaqa qilib men musulmonlik da'vosini qilib yuribman?
Men kimman o'zi degan o'zimizga o'zimiz savol beradigan vaqtimiz kelib bo'lgan edi va o'tib ham ketyapti. Allohni o'zi kechirsin. Allohni o'zi kechirsin. Robbimiz o'zi kechirsin. Alloh taolo hammalarimizni o'zi hidoyati bardam aylagan bo'lsin. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Rahmatika arhamar rohimin.